diqqat, ta'ziya. Ijro etgan rollari bilan tomoshabinlarning mehrini qozongan aktyor vafot etdi. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar, siz ham o'z ta'ziyangizni izhor qilish uchun videorolikka bir dona like tugmachasini bosib duo qilishni unutmang. Diqqat qiling, hurmatcha roli bilan tomoshabinlarning mehrini qozongan o'zbek aktyori Abror Tursunov 68 yoshida vafot etdi. Bu haqida jurnalist Shohira Hamro ma'lum qildi. Ma'lumotlarga ko'ra, janoza 8-fevral kuni soat 11:30 da Vaqqos ota qabristonida o'qiladi. Biz kanalimiz nomidan marhumning oila a'zolari va yaqinlariga chuqur hamdardlik bildiramiz.